10 marta telefon qildim. 10 marta ko'tarmaydi. Bir qo'y kelsin sen ham. Ey, g'ijimlik. Hozir bola yaxshisa jasur zo'rma. Ey, uka, telefoningga qarang. 10 marta telefon qildim. Ko'tar telefoningni. Ya, aka, 5 sinf pul yosib ketyapsiz lekin. Nimaga? Muomaladan chiqib ketyapsiz, o'z bo'lsang sabr. Bozaring, tiring, tiring, tiring. Bozaring, tiring, tiring, tiring. Likey. Mana xonaga deb yurgan qizlar. Sizlar holimani ko'ribsizlar. Bong bong bong. Yaxshi qiz mumkinmi? Mumkin, faqat yaxshi qizligimni qayerdan bildiz? Siz bilan gaplashgan o'rtoqlarim aytdi. Islom, odam siqilib ketdi, bir ichmaymizmi masalan? Ichmay ichamiz. Ha, ichaylik. Bo'pti, men birinchi ichaman. Nimaga birinchi ichasan? Men birinchi ichaman. Men birinchi ichaman. Yo'q, men birinchi ichaman. Nimaga sen birinchi ichasan? Chunki dadam aytgan, ikkinchi ichganingni ko'rsam, o'ldiraman degan. O'shaning uchun men birinchi ichaman. Ha, bo'pti, yur, birinchi ichasan. Ha, ketdi. Bring up, chop chop chop, smoking on cooking the hot pot, cooking on your bitch, yeah.